Aynur, bu yoqqa qarang. Oho, midya shekilli. Dengiz molluskalaridan bugun nima pishiramiz? Bu haqda mehmonimiz Belgiya Qirolligining Qozog'istondagi elchisi Anri Vantиегем aytib beradi. Bu Talk&Cook shousi. Boshlaymiz. Salom, ishlaringiz yaxshimi? Xush kelibsiz. Oshxonamizga xush kelibsiz. Janob elchi, bugungi taom va uning tarkibidagi masalliqlar haqida gapirib bersangiz. Bugun biz Belgiya oshxonasining an'anaviy taomi oq sharobda tayyorlangan midyani taqdim etamiz. Men har bir belgiyalik oilasida pishiriladigan bu taomning ommalashgan retsepti bilan tanishtiraman. Ilgari oq sharobdagi midya kambag'al aholi taomi hisoblangan. Rostdanmi? Ha, uni asosan baliqchilar va dengizchilar iste'mol qilgan. Hozirda bu Belgiyaning tashrif qog'ozi deyish mumkin. Yaxshi. Balki zarur mahsulotlarni topish osonligi bu yegulik ommalashuviga sabab bo'lgandir. Midya Shimoliy dengizda tutiladi. Biz uning ko'p qismini Niderlandiyadan olamiz. Yana qanday ingrediyentlar qo'shamiz? Bu yerda sabzavotlarni ko'ryapman. Retseptda sharob bor ekan. Aslida sharob o'rniga oddiy suv ham qo'shish mumkin, lekin vino taomga o'ziga xos maza beradi. Ajoyib. Biz sabzavot sho'rvasi tayyorlashdan boshlaymiz, chunki midya bulyon ichida qaynashi kerak. Tushunarli. Keling, birinchi navbatda seldereyni tayyorlaymiz. Biz sizga yordamlashamiz. Aslini olganda bu juda oddiy taom. Mana bu taxtachani olaman. Seldereyni shunday bo'laklarga bo'lamiz. U holda men sabzini to'g'rayveraymi? Ha. Lambrian, pichoqni berib yuborsangiz. Qaysi biri yaxshi? Kichkinasimi, kattasimi? Kattasi. Selderey haddan ziyod mayda to'g'ralmasligi kerak. Buni unutmaylik. Uni bunday bo'lakchalarga ajratsak bas. Elektr plita qanday qo'shiladi? Bu yeridan. Sabzi masalasida-chi? Uni ham seldereyga o'xshatib, yirik to'g'raymi? Yo'q, sabzi kubik shaklida kesiladi. Yaxshi. Selderey asosiy masalliqlardan biri. Bu ko'kat ajoyib ta'mga ega. Ha. Juda yoqimli hidi bor. Seldereyni qaynatib olamiz. U sabzavot sho'rvasining asosini tashkil qiladimi? Ha, to'g'ri aytdingiz. Yaxshi. Janob elchi, taom masalliqlarini tayyorlash asnosida Belgiya va Qozog'iston munosabatlari haqida gapirib bering. Ha, bu haqda to'laroq bilishni istardik. Belgiya 1992-yilda Qozog'iston mustaqilligini tan olgan. Hamkorligimiz diplomatik aloqalar 30 yildan buyon davom etadi. Sovet ittifoqi tarqalgach, Markaziy Osiyo davlatlari bilan aloqa bog'lash muhim edi. We were quite quick in the recognition of Kazakhstan because we considered that it was important to have, after the vanishing of the Soviet Union, to have a strong relation with Central Asian countries. And up to now, it's a very Bugungi dastur uchun ma'lumot tayyorlab kelganman. Hammasi telefonda. Uni cho'ntagimdan olay. I brought here some statistics, but I have to take. Voilà. You will see
So'nggi ko'rsatkichlar bo'yicha investitsiya hajmiga ko'ra Niderlandiya, AQSh, Shveysariya, Xitoy va Rossiyadan keyin 6-o'rindamiz. And we are the 6th investors in Kazakhstan after the Netherlands, USA, Switzerland, China, Russia and Belgium. Elchi janoblari Qozog'istonga kelgan investitsiyalar dinamikasidagi pozitiv o'zgarishlar grafikasini biz bilan baham ko'rdi. Belgiya hozir 6-o'rindami? Ha, Qozog'istonga sarmoya kiritadigan mamlakatlarning ilg'or 6taligi orasidamiz. Kelajakda ham shunday bo'ladimi? Albatta, istiqbol yorqin. Mamlakatimizda Qozog'istonga qiziqish katta. Qozog'iston uchun Belgiya asosiy hamkorlardan biri. Belgiyada Yevroittifoq tashkilotlari joylashgan. Ular jahon hamjamiyati e'tiborida. Har 2 oyda yig'ilishlar o'tkaziladi. Unga Qozog'istondan ham delegatlar chaqiriladi. We have got visits almost every 2 months. We have a visit from Kazakhstan in Belgium. Yes, I wanted to mention it, right. Bunday uchrashuvlarda qatnashish hamkorlikni mustahkamlaydi. Are becoming real, like an often thing, like a common thing that To'g'ri aytasiz. Connects our nations today. True. Menimcha, sho'rvaga sabzi qo'shadigan vaqt keldi. Yes. So'ngra piyoz solamiz. Menimcha, shuncha sabzi yetarli bo'lsa kerak. Belgiya hududi ancha katta bo'lmagan davlat. Ochig'ini aytganda, biz tashqaridagi agressorlarga qarshi tura olmaymiz. Qozog'istonning o'ziga xos jihati bor. Hududi katta, aholisi esa kam. Mamlakatimiz dunyoning gigant davlatlari bilan chegaradosh. Biz sharqda Germaniya, g'arbda Fransiya, shimolda Buyuk Britaniya bilan chegaradoshmiz. 16, 17, 18 asrlarda bu davlatlar o'zaro jang qilgan. Jabrini esa Belgiya tortgan. Yodingizda bo'lsa, Birinchi jahon urushida G'arbiy frontdagi dastlabki to'qnashuvlar 1914-yilning avgustida Germaniya armiyasi Belgiya hududiga kirib kelishi bilan boshlangan. Ha, Ikkinchi jahon urushi yillarida biz hammani bir davraga to'plash lozim degan fikrga kelganmiz. Chunki hududimiz kichik, aholi soni oz. Shu tariqa Niderlandiya va Lyuksemburg bilan birga 1944-yilda Londonda Benelux tashkiloti tuzildi. Bunda B Belgiya, Ni Niderlandiya, Lux Lyuksemburgni anglatadi. Benelux Belgium, Netherlands, Luxembourg. And after the Second World War, boshqa davlatlar ham bizga qo'shilish istagini bildirdi. Chunki hamkorlikni kengaytirish, erkin iqtisodiy zona yaratish zarur edi. Shu tariqa biz Yevropa iqtisodiy birlashmasini, bugungi Yevroittifoqini tuzdik. Yevropa iqtisodiy birlashmasiga Benelux davlatlari bilan birga Fransiya, Germaniya, Italiya, jami 6 ta davlat kirgan. And the EEC were 6 countries. The Benelux together already, and then we're joined by France, Germany and Italy. Yes. There were the 6 founding members actually of these largest projects that today is European Union. Then by different enlargement, we were joined by Keyinroq Buyuk Britaniya, Daniya, Irlandiya, Ispaniya, Portugaliya, Gretsiya, Avstriya, Shvetsiya va Finlandiya ham tashkilotga a'zo bo'ldi. Keyinroq Sharqiy Yevropa davlatlari qo'shildi, chunki ular tashkilotning qayta tuzish jamg'armalaridan manfaatdor. Asosiy maqsad Yevropadagi qashshoq mintaqalarga barham berish bo'lgan. Structural funds, which are dedicated to the development of the poor regions in Europe. Exactly. And then we invested through the European Union a lot of money. Yevroittifoqining moliyalashtirishga doir va boshqa keng ko'lamli tashabbuslari natijasida Polsha, Vengriya, Chexiya, Bolgariya, Ruminiya kabi davlatlarga yordam berdik. Bugungi kunda ushbu davlatlarni siyosiy integratsiya guruhi deb atash mumkin. So I know it's a group of countries that are an integration of their policy.
I'm just interested in you've told Siz us bizga about the Yevropa history Ittifoqining of oyoqqa creation turish tarixini hikoya qilib berdingiz. I think it will be right to say Menga that bugungi it's kunda quite a mazkur challenge, tashkilot you know, faoliyatida was on the way murakkabliklar of, mavjuddek tuyuladi, to'g'rimi? functioning, right? Within this so-called European project. What do you think about the future of it, of this European integration? Well, the future Do you believe in is that? yes. We are almost Hozir at biz the qator holatlarni boshdan o'tkazyapmiz. Shuning uchun Yevropa Ittifoqini rivojlantirish istiqbollari haqida savollar tug'iladi. Bunda tashkilotga a'zo davlatlarning Yevropa Ittifoqidan mustaqil shaklda savdo shartnomalari tuzishga bo'lgan istagini ko'rsatish mumkin. sovereignist parties, and the sovereignist parties, they are for more implication from the national sovereign states. For example, we've seen Masalan, Brexit. Exactly, that's the Ha, best example. siz yaxshi misol keltirdingiz. Ular milliy darajada Yevropa darajasidan ko'ra ko'proq erkinlikka ega bo'lishni istaydi. Lekin Belgiya bu masalada integratsiyadan voz kechish mumkin emas deb hisoblaydi. Biz tashkilotning umumiy siyosatidan og'ishmasligimiz zarur. Chunki, masalan, global iqlim isishi muammosini Belgiya yoki Niderlandiya kabi davlatlar mustaqil tarzda hal qila olmaydi. Biz bu masalada Yevropa Ittifoqi bilan birlashishimiz kerak. Member states of the European Union, and that's the aim of the European Union. Bu ittifoqning asosiy maqsadi bir-biri uchun ishlash emas, tashkilotga a'zo davlatlarning harakatlarini birlashtirish zarur. Ammo hammaning fikri bir xil emas. 27 ta a'zo davlat umumiy qarorlarga bo'ysunishi zarur. Because you have to discuss and to negotiate for the time being with 27 other partners. Qo'shilaman. Bu xuddi bitta klub faoliyatiga o'xshaydi. Hech vaqt biror siyosiy masala yuzasidan yechim 100% siz istaganingizdek bo'lmaydi. Boshqa davlatlar fikrini ham hisobga olish kerak. Yes. It must be a compromise between the different countries. Ko'pchilik fikri bilan hisoblashish zarur. Bizda ko'pchilik ovoz degan tushuncha yo'q. Har doim murosaga kelishga intilamiz. Muhimi, milliy manfaatdan kelib chiqqan holda umumiy yechimga kelish. Bu muhim. Boshqacha fikrlar mavjud bo'lsa, ular bo'yicha muzokara olib boramiz. Belgiya shunday hisoblaydi. But for other interests that are not vital, then we can have a margin of negotiation, and that's why Belgium is very good at. Let us be back to our cooking process. An'anaviy Belgiya taomini tayyorlashda davom etamiz. Sabzavotli sho'rva qaynadi. Endi nima qilish kerak? Ko'rib turganingizdek, bu ovqatni tayyorlash qiyin emas. Aralashtiraymi? Yo'q, kerak emas. Yaxshi. Bu vegetarian taomlariga o'xshaydi. Ha, to'g'ri, faqat tarkibida midya bor. This is the only meat. But it's not a fish, it's not an animal, it's a crustacé. So it's a very special crustacé. Hidi menga yoqdi. Yana ozgina yog' qo'shish mumkin. Yaxshi, tuz va qalampir ham solaymi? Goes in. Yeah. Ha. We have salt and pepper over here. Can you do it? Voilà, yes, please. Shunchasi yetadimi? That's enough. Yetarli. Yaxshi. Yana ozgina murch soling. Yanami? That's okay. For the time being, maybe. Shunisi yetar deyman. Keyinroq ta'miga qaraymiz. Suv biroz bug'lanishi kerak. Bulyon quyuq bo'lgani ma'qul. Tushunarli. Yog'ni nima uchun ishlatamiz? Sho'rva quyuq bo'lishi uchunmi? Ha. Go'shtli taomlarni qaynatganimizda yog' ajraladi. Bugun uni oddiy yog' bilan aralashtiramiz. Yes, but it's not grilling the vegetable. You see, I add the butter. Ko'rib turganingizdek, sabzavotlarni qovurmadim. Masalan, tovuq bulyoni tayyorlashda tovuq go'shti oldiniga yog'da qovurilishi lozim. Olive oil or sunflower oil. Bu yerda sariyog' qo'shilishiga sabab bulyon kremga o'xshash bo'lishi, o'ziga xos ta'm berishi uchun. Kremga o'xshabmi? Ha, bundan tashqari yog' taomga qo'shimcha ta'm beradi. Yog' bir zumda eridi.
Media tayyor bo'lgunicha Belgiya Qirolligi to'g'risida qiziqarli ma'lumotlarni siz bilan bo'lishaman. Belgiya ikki qismga bo'linadi. Shimolda flamand xalqi golland tilida gapiradi. Janubda, Valloniyada aholining ko'p qismi fransuz va nemis tillarida so'zlashadi. Belgiya poytaxti Bryusselda ko'p tilli aholi istiqomat qiladi, lekin ko'pchilik fransuzcha muloqot qilishni afzal biladi. Har yili Belgiyada 220 ming tonna shokolad ishlab chiqariladi. Shokoladning ko'p qismi Bryussel aeroportida sotiladi. Unda har daqiqada 1,5 kilogramm shokolad o'z sohibini topadi. Har birimiz umrimizda biror marta bo'lsa ham Belgiya shokoladi haqida eshitganmiz. Bu shirinlikni tatib ko'rish uchun Belgiyaga borish shart emas. Supermarketlarda 30 turdan ziyod Belgiya mahsuloti sotiladi. In Belgium itself, in a regular supermarket, you can find about 30 different types of waffles. Qovurilgan kartoshka Belgiyaning asosiy taomi. Birinchi jahon urushi davrida amerikalik askarlar unga French fries deb nom bergan. Belgiyada bu taomni deyarli hamma yerda uchratish mumkin. Let me ask you that. You've been Elchi janoblari, siz 2 yildan buyon Qozog'istonda yashaysiz. A little bit more than 2 years now, right? So what Mamlakatga ilk kelganingizda qanday taassurot uyg'ongan? Qozog'iston sizga yoqadimi? so far? It was a great Ajoyib taassurot olganman. Sovuqmidi? well, cold it is Warm-hearted indeed. people. But I was surprised by Albatta sovuq edi. Meni ajablantirgan narsa mahalliy aholida g'arb mentaliteti mavjudligi. Joriy yilning may oyida Belgiya parlamentidan delegatsiya keldi. Mehmonlar mendan Qozog'iston aholisi haqida nimalarni bilishimiz kerak? Masalan, ayollar bilan tanishganda va ko'rishganda qo'l uzatish mumkinmi? Yaxshisi, masofa saqlash kerakmi deb so'rashdi. Men esa, yo'q, o'zingizni xuddi Belgiyada, Fransiyada, Germaniyada yurgandek tutavering. Katta farqi yo'q dedim. Ha, ular yana alkogol ichish mumkinmi? Qandaydir an'analarga rioya etishimiz kerakmi deyishdi. Men esa Qozog'istonda qat'iy cheklovlar yo'q, faqat mamlakatimizdagi kabi shirin suxan bo'ling dedim. Qozog'iston ochiq davlat. Shuning uchun o'zimni juda qulay his qilaman dedingizmi? Shunday. Ajoyib. Menimcha, sho'rva tayyor bo'ldi. Ha, media qo'shamiz. Shunday bo'lishi kerakmi? Chig'anog'i bilanmi? Qopqoqni yopish kerak. Yaxshi. 5 daqiqaga yopamiz. Okay. 5 daqiqa. 5 daqiqa, shuncha tez vinoni unutibmiz. Qanday qilib esdan chiqdi? Albatta, bu ingrediyentni qo'shish shart emas. Lekin taomga nordon ta'm beradi. Ha, sal nordonroq. Hidi ham boshqacha. Avval aytganimday, sharob qo'shmasa ham bo'ladi. Suvda tayyorlash mumkin. Vino ovqat ta'mini aniq ko'rsatadi. Biz uni lemux marine deymiz, ya'ni dengizchilar uchun media. Tushunarli. Qozog'iston haqida so'z yuritishda davom etamiz. Demak, bu yerda o'zingizni erkin his qilasiz. Ha, mamlakat qulay hayot kechirishga mos. Qozoq milliy san'ati bilan tanishdingizmi? Sizga nimalar yoqdi? Yes, of course, especially Kazakh music interests me a lot. Do'mbirada ijro etilgan qozoq kuylari yoqadi. Butun boshli orkestr do'mbira chalayotganini kuzatish maroqli. It gives a very fantastic sense of warm atmosphere. It's very warm. What about Qozoq oshxonasi qanday? Sevimli taomingiz nima? What is your favorite? Beshbarmoq. Beshbarmoq? That is the Ko'pchilik shuni aytadi. Oq vino. It's been boiling. Tez qaynadi. This is no problem because there is a lot of Kastrul ichida suyuqlik mo'l. It can be. Voilà.
And our muscles. Midiya qanday bo'ldi? Ajoyib, tusi ham chiroyli. Biz hozir yil davomida midiya iste'mol qilamiz. Zaruratga ko'ra boshqa davlatlardan import qilinadi. Buning uchun hamma imkoniyat bor. Lekin bolaligimda midiyani yilning hamma oylarida sotib olish imkonsiz edi. Yes. March, April, not in May. No. Ya'ni yanvar, fevral, mart, aprel, shuningdek sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr oylarida, may, iyun, iyul, avgustda tanovul qilinmasdi. Tushunarli. Siz midiyani odatda kambag'allar iste'mol qilgan dedingiz. Ha, shunday. Hozirda bu qimmat taomga aylanganmi? Aslida ushbu taom ingredientlari unchalik qimmat emas. Lekin midiya bahosi yil sayin ortib boryapti, chunki dengizdan tutiladi. Because so many people like to eat it that the price is going up. Janoblar, yemak tayyor bo'lgan bo'lsa, dasturxonga taklif etishga ijozat bering. Qanday chiqqanini ko'raylik. Okay, now it's time to taste. Mana, midiyali sho'rvani tatib ko'rish vaqti keldi. Janob elchi, buni qo'lda yeyish kerakmi yoki qoshiq bilanmi? An'anaviy usulni istasangiz, qoshiq ham, sanchiq ham ishlatilmaydi. Ular o'rniga midiyaning chig'anog'idan foydalaniladi. Qo'lingiz bilan tanovul qilishingiz ham mumkin. Ajoyib. And eat the mussel like this. So professional. Wow. Good. Let us try. Qani boshlaymizmi? Ha. You need the first Buni one. ham olsa bo'ladi. Good. Very good. Mazali ekan. Chig'anoq bilan yeyishni o'rganish kerak. To use it properly because Taste the juice. Sho'rvani ko'ring, mazali chiqqan. Also very delicious. Juda mazali. Tashakkur. yes, the muscle. Midiyani tayyorlash juda qulay. But could Midiyani boshqa davlatlardan import qilish imkoni bormi? Yes, of course, especially from the Ha, Netherlands. avval aytganimday, bizga Niderlandiyadan import qilinadi, chunki u yerda midiya ko'p. 780 kilometer coast side. The shore of Belgium is limited in length. But the Dutch, they have a huge coast. Niderlandiyada qirg'oqlar chizig'i juda uzun. Niderlandiya shimol va g'arb tomondan Shimoliy dengizga yondashgan. Belgiya sohillari esa atigi 80 kilometr. I'm just thinking about the Qiziq, midiyani import qildingiz deylik. U qancha vaqt buzilmay turadi? saved when it's imported for how many hours? I think that when it's frozen, Muzlatilganini bir qancha kun saqlash mumkin deb o'ylayman. few days. Few days. Bir necha kun? Yes, the mussels they are very resistant. Ha, and midiya they chidamli, don't, turn darrov bad buzilmaydi. easily. Menimcha, dengizdan tutilganidan keyin bir haftaga yetadi. More than 1 week might be a bit more difficult, but 1 week in a cool place, and the mussels, if they are fresh, just taken from the sea, I think 1 week is not a problem. And if to be back to our conversation about the Qozog'iston va relations Belgiya between qaysi sohalarda bir-biri bilan hamkorlik qiladi? in our modern days. So
what are the main areas of the cooperation you can pay attention to? Actually, for Kazakhstan, we are one of the most important investors, so that's a very Qozog'iston uchun biz muhim investormiz. Shuningdek, dori-darmon, tibbiy uskunalar, tashxis va davolash uskunalarini eksport qilamiz. Medical equipment and pharmaceuticals. So, regarding, for instance, the fight against cancer, we can provide a lot of Shu jumladan Qozog'iston onkologiya markazlariga uskunalar yetkazib beramiz. Men ishga kelganimdan so'ng akademik ta'lim sohasida hamkorlik boshlandi. So I think that's one of the main cooperation area. And we have started since I've arrived with Buning natijasida bo'lashaq stipendiyatlari Belgiyaning yetakchi universitetlarida o'qish imkoniga ega bo'ldi. Institution programs. Yeah. So I think that more and more students from Kazakhstan. Bu taklif doirasida Belgiyaga tibbiyot, muhandislik, fizika, texnik ixtisosliklar bo'yicha ko'plab talabalar kelishini kutyapmiz. All physics, Yes, all that technical things. Technical. Ha, hozir Belgiya Yevroittifoqning markazi. Becoming more interesting and the epicenter of everything for the European Union now, right? Yeah. So good. Lambrian, mehmonimizni bizning yeguliklar bilan tanishtirmaysizmi? Jonim bilan. So here we have this delicious Janob elchi, bu juda mazali desert. Dessert for you, Mr. Ambassador, and it's made from fresh smoky. Tarkibida qozoq milliy ichimligi, qimiz bor. Shuningdek, mango qo'shilgan. Mazasini ko'ring. And some other delicious ingredients. Enjoy. May I ask you something? Janob elchi, buni yeyish mumkinmi? Actually, Yo'q. no. Yaxshi. But I do. Men tatib ko'raman. Because I do, but normally Hard to take it. Ancha it's murakkab. hard to take it, yes, indeed. Then you Ha, need a knife. chiqarish qiyin. Pichoqdan foydalansangiz bo'ladi. It has no real taste. Ta'mi It's a saqichga bit, o'xshaydi, yumshoq. chewing gum. Siz tanovul qilayotgan narsa midiya chig'anog'ining bir qismi, ligament deb ataladi. U elastik pay, chig'anoq tabaqalarini biriktiradi. The shell closed is the muscle from the muscle, and when the animal want to close the shell, it uses this to close it. So in coquille Saint-Jacques. Siz senjakni bilsangiz kerak. No, coquille Saint-Jacques. It's also Yo'q. a kind of shell, a very large one. Bu ham dengiz jonivori hisoblanadi. Keyingi safar siz uchun kokil senjak pishirib beraman. Yeah. Yaxshi, albatta. Sure. Now it's dessert Sizga taqdim time. etgan shirinligimizga nima deysiz? So what do you think about it? Yoqdimi? Juda mazali. Yeah. And this is not yet the end of the program. We have Dasturimiz nomidan sizga kichik sovg'amiz bor. to take it with you, Before I right? do that. And to share maybe with your family members, colleagues and friends. Lambrian will introduce you Sure. to that. So, Mr. Ambassador, Janob elchi, bu Talk&Cook shousidan maxsus sovg'a. Unda shokolad qoplangan jent bor. while you're eating this delicious dessert, I want to introduce you to one more delicious dessert here, and that is a jam. How many pieces here? So you will see so many gems inside these chocolates. Just enjoy it. That's from the program. Beautiful. And this pocket. Yes. Have you heard Siz about jent it haqida eshitganmisiz? About Yes, jent? yes. This is our national cereal, and Excellent. Shokolad qoplangan jent, milliy desert. Belgiyalik sifatida siz shokolad eksperti bo'lsangiz kerak. Ta'mini tatib ko'ring. I've tried it. But I will share it at home. Ha, with the olib family. ketsam maylimi? for sure, it's for Albatta, you. bu to siz take uchun. it with you. Chiroyli qadoqlanibdi. Yeah. So thank you very much for Janob taking elchiga part in our dasturimizda program. qatnashgani uchun minnatdorchilik It was a real bildiramiz. pleasure
to immerse ourselves into the Belgian cuisine and to taste this wonderful mussels, right? So thank you very much. Bugun juda mazali midye pishirdik. Sizga katta rahmat. Siz esa, aziz tomoshabinlar, boshqa kanalga o'tkazmang. Silkway TV channel. Stay tuned and see you later.